Assalomu alaykum futbol muxlislariga. Sizlar bilan Futbol olami kanali. Kanalimiz sizga futbol dunyosidagi eng so'nggi yangiliklarni taqdim etadi. Barcha do'stlarimizga iltimos, kanalimiz o'z holiga qaytish uchun sizlardan 500 ta like so'rab qolaman. Albatta yordam berasiz degan umiddaman. Unda biz boshladik. Italiyaning Juventus klubi Manchester City'nin 33 yoshli hujumchisi Sergio Aguero bilan shartnoma imzolamoqchi. Argentinalik hujumchi ayni paytda yiliga 15 million euro maosh olmoqda. Keksa Signora esa Agueroga 2 yillik shartnoma va yiliga 7 million euro maosh taklif qilmoqda. Manchester City tajribali hujumchi bilan shartnomani uzaytirishni xohlamayapti va u katta ehtimol bilan boshqa klubga yo'l oladi. Omadingizni sinab ko'rishni istaysizmi? Omad silkasi kommentariyada birinchi marta ro'yxatni o'tib, hisobingizni to'ldirganda 100 dollar bonus olasiz va pul ishlashni boshlaysiz. Unutmang, promo kod FUT65. Barchaga omad. Endi keyingi xabarimizga o'tsak. Real Madrid jamoasi Tottenhamda ijarada top tepayotgan futbolchisi Gareth Bale'ning so'nggi paytlarda ko'rsatayotgan o'yinidan mamnun deya xabar bermoqda AS nashri. Madrid klubi UEFA futbolchi uchun yozgi transferlar oynasida talabgorlar chiqishiga umid qilmoqda. Ma'lumot uchun futbolchi bu mavsum shporlar safida 19 ta uchrashuvda maydonga tushib, 9 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Manchester United hujumchisi Edinson Cavani Argentinaning Boca Juniors klubiga o'tishga yaqin turibdi. Bu haqda Mundo Deportivo xabar tarqatdi. 34 yoshli futbolchi mavsum so'ngida Boca safiga borib qo'shiladi. Cavani esa Argentinaliklar safiga o'tish uchun maoshining kamayishiga rozi bo'ldi. Boca Cavaniga 3 yillik shartnoma taklif qildi. Agar MU Cavani bilan kelishuvini uzaytirmasa, klub Uruguaylik futbolchiga 2 million euro miqdorida kompensatsiya mablag'i to'lashi kerak bo'ladi. ESPN bergan xabarga ko'ra, klub kelishuvini bekor qilish tashabbuskori bo'lsagina kompensatsiya to'lanishi ko'zda tutilgan. Cavani 2020 yilning oktyabr oyida MU bilan 1+1 ko'rinishida shartnoma imzolagan edi. Edinson joriy mavsumda APL doirasida 18 ta o'yinda maydonga tushib, 6 ta gol urdi va 2 ta golga uzatma berdi. Paris Saint-Germain klubi hujumchisi Kylian Mbappe jamoa rahbariyatiga yangi shartnoma bo'yicha o'z talablarini ma'lum qildi. AS bergan xabarga ko'ra, Mbappe yiliga 35 million euro maosh talab qilmoqda. Hozirda Neymarning maoshi shunga teng. Ammo bu talab parijliklarni qanoatlantirmaydi. Shu bois jamoa 2021 yilning yozida Kylianni 200 million euroga sotib yuborishi mumkin. Mbappening PSG bilan shartnomasi 2022 yilning yozida yakuniga yetadi. PSG vinger Neymar Chempionlar Ligasi doirasida Barselonaga qarshi bahsini o'tkazib yuboradigan bo'ldi. Parijliklar matbuot xizmati ham bu xabarni tasdiqladi. Avvalroq futbolchi biroz bo'lsa ham maydonda harakat qilishi mumkinligi borasida xabarlar tarqaldi. Ma'lumot uchun PSG Barselona bahsi ertaga Toshkent vaqti bilan 1:00 da boshlanadi. Juventus bosh murabbiyi Andrea Pirlo Chempionlar Ligasi 1/8 finalining Portuga qarshi javob uchrashuvidan oldin fikrlar bilan o'rtoqlashdi. Ertangi uchrashuv oldidan bizda bosim bor ekanligini juda yaxshi bilamiz, ammo biz bundan qo'rqmaymiz. Juventusda ertangi uchrashuvda g'alaba qozonish uchun hamma narsa bor, ammo biz raqibimizni kamsitmaymiz. Porto juda yaxshi va kuchli jamoa, ammo biz Juventusni keyingi bosqichga chiqish haqida o'ylashimiz kerak, dedi Juventus jamoasi ustozi. Juventus klubi rahbariyati hujumchi Cristiano Ronaldo'ni sotib Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.